Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Qonunga ko'ra davlat bayrog'i doimiy ravishda viloyatlar, tumanlar va shaharlar hokimlarining binolarida osilgan holda turishligi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'iga nisbatan hurmatni ta'minlagan holda undan ushbu moddaning 1-qismida ko'rsatilmagan obyektlarda, shuningdek, umummilliy bayramlarda, sport musobaqalarida, ommaviy jismoniy tarbiya tadbirlarida, madaniy va o'zga ommaviy tadbirlarda, rasmiy xalqaro tadbirlarda, tantanali tadbirlarda, oilaviy bayramlarda, xotira sanalarini nishonlashda, jamiyat va davlat arboblarining, harbiy xizmatchilarning dafn marosimlarida hamda boshqa hollarda, shu jumladan yog'och dastani ishlatmasdan foydalanilishi mumkinligi ko'rsatilgan. Davlat bayrog'idan O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining tasviri tushirilgan belgilardan ishlab chiqarilayotgan yoki realizatsiya qilinayotgan tovarlarni o'tkazish uchun tijorat maqsadlarida foydalanish mumkin emas. Bundan O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'iga nisbatan hurmatni ta'minlagan holda uning tasviri tushirilgan belgilardan ustki kiyim boshni bezatish yoki O'zbekiston Respublikasiga tegishlilikni belgilash maqsadida foydalanish mustasno. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan va uning tasviri tushirilgan belgilardan yirtilgan, ifloslangan, teshilgan, rangi o'chgan holda va boshqa noma'qul tarzda foydalanishga, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan biror bir narsa uchun ustki yopinmish sifatida foydalanishga, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'ini stollarga, o'rindiqlarga, stullarga to'shashga yoki uning tasvirini tushirishga va undan qoplama sifatida foydalanishga, shuningdek, uni o'tiriladigan boshqa joylarga yoki oyoq ostiga to'shashga yoki uning tasvirini tushirishga, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan kiyim bosh, dastro'mol yoki ko'rpa to'shak sifatida, shuningdek, buyumlarni saqlash va tashish uchun foydalanishga, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining tasviri tushirilgan belgilarni poyabzalga, dastro'molga, ko'rpa to'shakka, ichki kiyimga, sochiqlarga, qutularga, bir marta foydalanish va tashlab yuborish uchun mo'ljallangan buyumlarga bosib chiqarishga yoki uning tasvirini boshqa tarzda tushirishga, O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'idan va uning tasviri tushirilgan belgilardan odob-axloq qoidalari va jamiyatda yurish-turish qoidalariga zid ravishda yoxud ularni tahqirlash hisoblanadigan boshqa tarzda foydalanishga yo'l qo'yilmaydi. So'nggi yillarda jamiyatning barcha sohalari qatori ichki ishlar organlari faoliyati samaradorligini oshirish borasida ham muhim islohotlar amalga oshirilmoqda. Tizimda olib borilayotgan sa'y-harakatlar natijasi xalq manfaatlariga xizmat qiladigan, ularning haq-huquqlari yo'lda dasturul amal bo'la oladigan tuzilmaga aylanmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bu yo'nalishda ichki ishlar organlari xodimlarining o'rni alohida ahamiyat kasb etadi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida, viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi, ekspert kriminalistika markazi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi va ularning quyi tizimidagi xodimlariga respublikada ichki ishlar xodimlari tomonidan sodir etilgan qonun buzilishi va salbiy holatlarni batafsil yetkazish, kelgusida qonuniylikni ta'minlash, ijrochilik va xizmat intizomiga qat'iy rioya qilish maqsadlariga qaratilgan tanqidiy yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi mas'ul xodimlari ishtirok etib, qatnashchilarga mavzu doirasida atroflicha ma'lumotlar berib o'tildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024 yil 26 fevraldagi ayrim protsessual harakatlar yoki boshqa tadbirlarni ichki ishlar organlarining ma'muriy binolarida amalga oshirish tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi 101 sonli buyrug'ida belgilangan vazifalar yuzasidan ham tegishli topshiriq hamda ko'rsatmalar berildi. Yig'ilish yakunida har bir xodim ichki ishlar organlari obro'siga putur yetkazadigan salbiy holatlardan yiroqda bo'lib, o'ziga yuklatilgan vazifani vijdonan bajarishga hamda xalqni rozi qilish yo'lida bor kuch g'ayratlarini safarbar etishga chaqirildi. Bugun mamlakatimizda keng tus olgan yashil makon umummilliy harakatining ma'no mazmuni, maqsadi ham yurtimizda yashillikni kengaytirish barobarida tabiatni asrash, ekologiya musaffoligini saqlashga qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan hayotga tatbiq etilayotgan ushbu xayrli tadbirlarda barcha yurtdoshlarimiz qatori Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ham faol ishtirok etishmoqda. Bugun 23 noyabr kuni Yangi Andijon hududida Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida viloyatimizdagi barcha tashkilot va muassasalar ishtirokida manzarali va mevali daraxt ko'chatlarini ekish tadbiri bo'lib o'tdi.
Unda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ham faol ishtirok etishib, yurtimizda yashil hududlarni kengaytirishdek ezgu maqsad yo'lida o'z hissalarini qo'shdilar. Tadbir avvalida Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonov so'z olib, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan boshlangan yashil makon umummilliy loyihasi chinakam xalq harakatiga aylanganligi, endi bu tashabbuslar keng yoyilishi, ayniqsa yoshlarimizga chuqur singishi zarurligi hamda har bir korxona va tashkilot tabiatni asrashga o'z hissasini qo'shishi kerakligi alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng daraxt ekish tadbiriga start berilib, barcha tashkilot va muassasalar o'zlariga ajratilgan hududlarda manzarali va mevali daraxt ko'chatlarini ekishga kirishdilar. Tabiatda yashil hududlar kengaysa, bundan faqat foyda ko'ramiz, rohatlanamiz, bashariyat kelajagi mustahkamlanadi. Bugun ekilgan nihollar vaqti kelib, respublikamizdagi tabiiy iqlim sharoiti mutadilligini ta'minlaydi. Demakkim, yashil makon umummilliy loyihasi kelajakka daxldor masaladir. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi daraxt ekish tadbirlari yangi Andijon hududida hamda barcha shahar tumanlarda davom ettirilmoqda. Tadbirda viloyat hokimligi mutasaddilari, pedagogika instituti talabalari, professorlari, viloyat ichki ishlar sog'liqni saqlash boshqarmasi vakillari, yoshlar ishlari va hududiy komissiya a'zolari ishtirok etishdi. Ruhshunos va ekspertlar tahliliga ko'ra giyohvand moddalarning ta'siriga tushishda xavfli bosqich 12 yoshdan 19 yoshgacha bo'lgan davr hisoblanar ekan. Chunki bu davrda o'smirlar tez rivojlanayotgan, psixologiyasi nihoyatda jo'shqin o'zgarishlarga boy va moyil bo'ladi. Umuman olganda, har bir illatga qo'yiladigan birinchi qadam mantiqsiz qiziqishdir. Buning oqibatida irodasizlik g'olib kelib, giyohvand moddalardan lazzat olishga urinadi. Tadbirda so'z olganlar, ko'rsatilayotgan hamkorliklardan unumli foydalangan yoshlar, yuksak natijalarni qo'lga kiritayotgan, vaqtini foydasiz narsalarga sarflab, turli xil giyohvandlik vositalarini qabul qilib, achinarli ahvolga kelgan, kechikkan pushaymonidan naf bo'lmagan, nafaqat o'zining hayotini, balki yaqinlari hayotini ham barbod qilayotgan yoshlar hayoti ham aniq misollar bilan keltirib o'tildi. Umumjahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy ma'lumotlariga qaraganda 1997-yilda dunyo mamlakatlarining 121 tasida aholi o'rtasida giyohvandlik qayd qilingan, 81 ta mamlakatda esa giyohvandlik OIDS kasalligi bilan chambarchas bog'lanib kelgan. Manbalarga qaraganda oxirgi 2-3 yilda ayrim davlatlarda OIDS bilan og'riganlarning 80%ini giyohvandlar tashkil etmoqda. Tadbir doirasida tashkil qilingan ekspertlar guruhi va yoshlar o'rtasidagi suhbat davomida ishtirokchilar o'zlari qiziqtirgan barcha savollarga javob oldilar. Muqaddas dinimizda ilm olish farz hisoblanadi. E'tiborga molik jihati yurtimizda diniy sohada xizmat qiladigan mutaxassislarni tayyorlash uchun yetarlicha islom bilim yurtlari, ularning qoshida Qur'on-i Karimni o'rgatish kurslari faoliyat ko'rsatmoqda. Afsuski, maxsus litsenziyaga ega bo'lmagan holda yetarli diniy bilimi yo'q shaxslarga borib, noqonuniy diniy ta'lim olish holatlari ham qamon uchramoqda. Andijon tumani ichki ishlar bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon tuman bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon tumanida istiqomat qiluvchi 1984-yilda tug'ilgan fuqaro 2024-yilning sentyabr oyi boshidan buyon hozirgi kunga qadar o'zining yashash xonadonida maxsus diniy ma'lumotga ega bo'lmagan holda va gigiyenik sharoitlari bo'lmagan joylarda 5 nafar voyaga yetmaganlarga noqonuniy tartibda diniy ta'limdan saboq berib kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 241-moddasi tartibida hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Andijon tumani sudiga yuborildi. Ta'kidlash joizki, nafaqat hujrada diniy saboq bergan shaxsga nisbatan, balki hujrada ta'lim olgan o'quvchilarning ota-onalariga nisbatan ham qonuniy javobgarlik belgilangan. Shu boisdan yuqoridagi o'qishxonlik sharoitida noqonuniy diniy ta'limdan saboq olgan voyaga yetmaganlarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi tartibida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasida diniy bilim olaman degan, ilm o'rganaman degan fuqaroga hech qanday taqiq yo'q. O'z farzandingizni faqatgina maxsus diniy ta'lim dargohlarida o'qitsangiz bas. Bu bilan siz uning kelajagiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Hurmatli yurtdoshlar, farzandlarimizni pirotexnika vositalaridan foydalanishiga yo'l qo'ymaylik. Zero gap osoyishtaligimiz, xavfsizligimiz va eng avvalo farzandlarimiz salomatligi haqida ketar ekan, loqayt bo'lishga hech birimizning haqqimiz yo'q. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.